5000 so'mga Tursiya olmoqchimisiz? Bizada bor. Bizaga Directdan juda ham ko'p savollar kelyapti. Sizlarda dona bormi deb. Bizada dona bor. Bular hammasi скидка da bo'lgan narsalarimiz. Mana, скидка dagi narxlarimiz 5000 dan boshlab har xil turdagi trusilar. Bularimiz 10 mingdan, bularimiz 25 mingdan, bular двойка lar 15 mingdan. Shunaqa katta razmerli trusilar 15 mingdan, shunaqa топик lar 15 mingdan, утяжка maykalar 20 mingdan, mana shunaqa bambukli maykalar, mana shu 20 mingdan, pantalonlar 15 mingdan, to'rli топик larimiz mana bular 25 mingdan, двойка komplektlar, boya birinchi ko'rsatib o'tganlarim 35 mingdan, mana shunaqa тройка ham trusiga, ham shortiga bo'lgan 35 mingdan, Victoria Secret trusigi bilan. Bularni купальник qilib ham kiysa bo'ladi. И 50 mingdan mana shunaqa korsetlarimiz bor и qora rangdagi bo'lgan mana shunaqa тройка miz ham bor. Do'konimiz manzili: Abu Saxiy Center, birinchi qavat, F 16, F 14 do'konlar.